Mana? Juga di dalam ke orang orang. Satel dengan dia. Assalamualaikum. Satel tu macam apa? Kait sama. Kait tu kait. Assalamualaikum. Satel tu macam apa? Satel tu macam? Kan cekit tu. Niche? 80. Yil niche de? 16 yil. 16. 80 million ket tu mana kaya kan? Mana sotildi mi aka? Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchadan qaytdi aka? 19 14 dan qaytdi. Aldi. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qaytgan shekilli. Qaytdimi? Qaytganmiz kerak. Aka. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Sotildimi? Sotildi mi aka? Yo'q, qaytdi. Assalomu alaykum, sotildi mi aka? Sotildi mi? Qanchaga ketdi? Qanchaga ketdi? 49. 49, yil necha edi? 2010 49 ga ketdi. Assalomu alaykum. Sotildi mi aka? Qanchadan qaytdi? Qanchadan qaytdi? 43 dan 43 dan qaytdi. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 62 dedi adashmiz. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchadan? 72. Yil necha edi? Yil necha? 2009-yil. Lacetti Gentra qilingan ekan. Sotildimi aka? Qanchaga ketdi? Mayda aytishmadi. Kayfiyatlari yo'q shekilli. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 49. Yil necha edi? 2010-yil 49 million ketdi Spark. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Mayda, mayda. Xohlashmayapti akalarimiz tushirishdi. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 100 million. Yil necha edi? 2019 120 millionga ketdi mana. Sotildimi, qaytdimi so'raymiz. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Sotildimi? Qaytdimi? Qanchadan qaytdi? 16 dan qaytibdi. Mana akamizdan so'raymiz. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qaytdimi? Qanchadan qaytdi? 18 dan qaytdi. 18 dan qaytibdi avtomashinamiz. Yoniga boraylikchi. Obult. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Yo'q. Qaytdimi? Qanchadan qaytdi aka? Oldim. Oldingizmi? Qanchaga? 78 ga dedi adashmasam. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 79 million. 79 necha edi aka? 2015 79 millionga ketdi. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 21. Yil necha edi? 2000-yil 21 millionga ketdi. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 25. Yil necha edi? 98. 20 million 500 ga ketdi mana aka avtomashinamiz. Bu sotildimi yo'qmi so'rab ko'ramiz. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Sotilmagan bu. Qaytgan avtomashina egalari xomush qaytishyapti xolos. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Yo, bu ham qaytgan adashmasam. Mana akamizdan so'raymiz. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Yo'q, sotilmayapti avtomashina. Mana sotilgan mashina. So'rab ko'ramiz. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchadan qaytdi aka? 40 milliondan. Nomerlarni tashlab keting, qo'ng'iroq qilsa. 91 kodi bilan. 511 71 63. Yil necha edi? 2005-yilda. Kimga kerak bo'lsa qo'ng'iroq qilasizlar mana. Qobul so'raganlarga mana. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 100. 100 million. Yil necha edi? 2020-yil. 100 millionga ketibdi mana keyin. Akamizning aytishlari bo'yicha. Ha, sotildimi yo'qmi so'rab ko'ram. Assalomu alaykum. Sotildimi?
Yo'q, qaytibdi avtomobil. Mana sotildi mi yo'q bilamiz. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 31,5 ga ketdi. 2011 yil mana keyin. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 76 millionga ketdi mana keyin. Mana sotilgan Gentralardan sotildimi yo'q hozir bilamiz. Assalomu alaykum. Aka sotildimi? Yo'q, qaytibdi mana keyin. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Yo'q, qaytibdi mana. Assalomu alaykum opa. Sotildimi? Qanchaga ketdi? 42 millionga ketibdi mana. 42 millionga. 42 million. Xo'p, sotildimi? Qaytdimi hozir akamizdan so'rab bilamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, sotildimi aka? Qanchadan? 95 dan. Nomeringizni aytib qo'ying, qo'ng'iroq qilib ketar. 99lik 158 7300. 158 7300. Qaytgan. Qo'ng'iroq qildi yo'qsa. Akamiz tez haydab ketishdi. Sotilgan avtomashina narxlari bilan so'rab o'tamiz. Assalomu alaykum. Sotildimi bu? Qanchaga ketdi bu? 61 ga. Yil necha edi? 14 61 millionga mana ketdi avtomashinamiz. 14 61 million. Assalomu alaykum. Aka sotildimi? Qanchaga ketdi? 64. Yil necha edi? 16 64 millionga ketdi mana avtomashinamiz. Ushbu Matiz mana 2010 yilda 35 millionga ketibdi mana egalaridan so'ra. Mana yana sotilgan. Aka sotildimi, qanchaga ketdi? 28 yil necha edi? 2006 yil 28 millionga ketdi mana. 31,5 ga mana shu Matiz avtomashinasi ketdi mana. Xo'p, adashmasam shu avtomashina sotilgan, hozir yilini narxini. Aka sotildimi, qanchaga ketdi? 62 yil necha edi? 15 62 millionga ketdi mana. Damas avtomashinasi. O'rtasida metanlari ham bor ekan mana. Mana sotilgan avtomashinalardan 2016 yilda ishlab chiqarilgan birinchi pozitsiya Yevro variantdagi Gentra avtomashinasi. 90 million deyishdi, adashmasam. 90 million dedingizmi aka? 90. 90 millionga ketdi avtomashina mana keyin. Bu tarafdan, mana bu yerdan ko'rinishlari mana.